Tiyaplyap jinoiy guruhi birinchilardan bo'lib buyurtma asosidagi qotilliklar bilan shug'ullangan. Ularning jangchilari oddiy mahalla gopniklardan faqat qat'iy intizomi bilan emas, balki o'ziga xos buzuq mafkurasi bilan ham farq qilardi. 70-yillar oxirida huquq-tartibot organlari guruh rahbarlarini qamashga muvaffaq bo'lishdi. Biroq Tiyaplyapning ko'plab a'zolari jazodan qochib qutuldi va ko'p o'tmay faoliyatini Hadi Taktash nomi bilan davom ettirdi. Bu banda jinoyat tarixiga yana bir sabab bilan kirdi. Ilk marotaba Rossiya tarixida aynan shu ishni tergov qilish jarayonida guvohlarni himoya qilish dasturi qo'llangan. Bu video oddiy jinoyatchilar haqida emas, bir zamonlar butun boshli bir shaharga xo'jayinlik qilgan to'dalarning hikoyasi. Ular qonunlardan ustun, qo'rquvdan kuchli edilar. Ammo to'da qanchalik kuchli bo'lmasin, oxir-oqibati baribir qulaydi. Xiyonat, qasos, qon va sud zali. Bu tizimni sizga oddiy qilib tushuntiraman. Ikkita odam birlashib jinoyat qilsa yoki o'g'irlik qilsa, bu jinoiy guruh hisoblanadi. Agar 10 tadan ko'p odam reja asosida ish qilsa, bu jinoiy to'da hisoblanadi. Ularda muayyan qoidalar bor. Agar 100 tadan ko'p odam tarmoq bo'lib ishlasa, bu jinoiy imperiya hisoblanadi. Hadi Taktash bu Tataristonning mashhur shoirining ismi. Uning xotirasiga bag'ishlanib bir ko'chaga nom berilgan. O'sha ko'chada ulg'ayib o'sgan jinoyatchilar o'zlarini Hadi Taktashlik deb atagan. Shu sababli ular Hadi Taktash deb nomlanadi. Bu aynan shu OPGning tugash haqidagi haqiqiy voqea. Bundan-da zo'r videolar chiqishi uchun mehnatimni qadrlang, ya'ni videoga like bosing, Xarizmatikka obuna bo'ling. Men boshladim. Aytgancha, sport o'yinlariga qiziqadiganlar kommentariyada silka bor. Kirib Xarizmatik promokodi bilan ro'yxatdan o'tsangiz 3 million so'm bonus beradi. Hadi Taktash bu ism Sovet davrining mashhur tatar shoiri bo'lgan. Qozon shahrida uning nomidagi ko'cha bor. Aynan 1982-yilda shu ko'chada yoshlar bandasi shakllanadi. Hadischilar o'z hududi uchun muntazam urushlarda qatnashgan. Militsiya bilan muammolari bo'lgan. Kelajakdagi yetakchi Radik Gelyakberov, laqabi Rajja, allaqachon qamalib chiqqan. Oradan yillar o'tib 90-yillar keldi. Guruh ichida parchalanish boshlanadi. Eski avtoritetlar Rauf Sharafiddinov boshchiligida o'zgarishlarga qarshi chiqib, vorlar qonuni bo'yicha yashashda davom ettirmoqchi bo'lishdi. Anvar Xalyullin va uning eng yaqin odami Nikolay Gusev esa ta'sir doirasini kengaytirish, shahar korxonalarini egallash va firmalarni ochish tarafdori edi. Raja ham islohotchilar, ya'ni yoshlar tomonga o'tdi. Sharafiddinov esa bu biznes rejasidan norozi bo'ldi, lekin uni hech kim tinglamadi. Xalyullin odamlarni Orgsintez zavodiga joylashtirdi va Hadish guruhining yangi qanoti polietilen plyonka zavodi bilan shug'ullana boshladi. Shundan so'ng Rauf Sharafiddinov laqabi Rafa Anvarning odamlari haqida bular bizdan chiqib ketganlar deb e'lon qildi va Anvar endi har qanday daromadining bir qismini bizga berish kerak deb aytdi. Ammo Anvar kulib qo'ya qoldi. Bu itoatsizlikni esa Sharafiddinov kechira olmadi. 1992-yil 4-noyabr kuni Anvar Xalyullin shaxsiy sektordagi bir uyga o'z odamlarining davrasiga uchrashuvga bordi. U hovliga chiqqan zahoti otishma boshlandi. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha, qotil shunchaki to'siqdagi teshikdan ov miltig'ida bir necha marta o'q uzgan. Anvar voqea joyida vafot etdi. Bu xabarni eshitgan Rauf Sharafiddinov, ya'ni Rafa, xursand bo'ldi. Ammo quvonchi uzoqqa cho'zilmadi. Anvarning sodiq tarafdorlari bu ish ortida kim turganini tezda anglab yetishdi va Rafani o'ldirishga tayyor yollanma qotilni topishdi. 1993-yil yanvar oyida Rafa poytaxtga xizmat safari bilan bordi. O'sha yerda u boshiga bitta o'q bilan o'ldirildi. Bu voqeadan so'ng Rafaning tarafdorlari javob zarbasini berishdan qo'rqib, ichki kengashda barcha keksa avtoritetlarga o'lim jazosini chiqarishdi. Ularni Qozondan uzoqda, aynan Rafadek usulda yo'q qilishga qaror qilishdi. 1993-yil sentyabrda birinchi bo'lib 3 nafar keksalar Ilsur Vallev, Rustem Borov va uning boshlig'i Vladimir Didenko Moskvaga yuborildi. Ularni $50,000 kredit olish bahonasi bilan eski tanishlari Andrey Sitnov aldab Moskvaga chorladi. Keyin esa ularni otib tashlashdi. Jasadlarni bo'lagilab o'rmonzorga ko'mib yuborishdi. Sitnov esa Qozonga qaytib kelib, qariyalar haqidagi yolg'on hikoyalarni o'ylab topdi. Go'yoki uchalasi ham kvartirani tark etib issiz g'oyib bo'lishgan. Biroq Sharofiddinovning izdoshlari bu yosh guruh a'zolari ishi ekanligini fahmlashmadi. Bu esa faqat bitta narsani anglatadi. Urush hali tugamagan edi. Sharofiddinovning eng yaqin odamlari Aleksandr Kabalnov, Bulat Kuvakov va Sergey Aksanov Radik Gelyakberovdan qasos olish umidini yo'qotmagan edi. Ular yo'qotilgan do'stlarini izlab Moskva tomon yo'l olishdi. Bu haqida darhol Rajja xabar topdi va qasos olish uchun o'z yigitlarini yubordi. Birinchi o'lja Aksanov bo'ldi. Uni tutib olib, boshini yorib hammomga tashlab ketishdi. O'ylashdiki, u tirik qolmagan.
Keyinchalik qotillar xo'jalik sumkasiga bir necha bolta solib, Biberovaga yo'l olishdi. Aynan shu yerda Aleksandr Kabalov va Bulat Kuvakov vaqtincha turgan edi. Aksanovdan olingan kalitlar bilan eshikni ochishdi va kvartiraga bostirib kirib, har tomonga bolta bilan hujum qilishdi. Ularni vahshiylarcha o'ldirgach, qotillar jasadlarning qo'l-oyog'ini ajratib, bo'laklarni adyolga o'rashdi. Og'irlik bo'lishi uchun katta toshlar ham solib, tugunni mahkam bog'lashdi va yaqin atrofdagi Chermiyanka daryosiga uloqtirishdi. Ular keyin Tagankadagi kvartiraga qaytishdi. U yerda ularni Radik Galyakberov kutib olgan edi. Qotillar unga hisobot berishdi. Venerani qildik, ya'ni jasadlarni bo'lakladik. Venera iborasini aynan Rajaning o'zi o'ylab topgan. Raja va uning odamlari Kazanga qaytishga shoshilishmadi. Ehtiyot bo'lish maqsadida poytaxtda yashirinib turishdi. 1996-yilda ular nihoyat Kazanga qaytishdi. Bu vaqtda militsiya Galyakberovning Kabalov va Kuvakovni o'ldirishga aloqadorligi haqida hech qanday dalil topolmagan edi. Raja esa shu vaqt ichida yetakchilikka da'vogarlardan birin-ketin qutulib borayotgan edi. 1994-yilda Raja tomonidan ayyorona tashkil etilgan mojaroda Aleksandr Maryashin halok bo'ldi. U Galyakberovning rejasiga ko'ra Evgeniy Egorov bilan o'zaro urushtirildi. 1995-yilda esa yana bir yetakchi Aleksandr Pechoshkin yo'q qilindi. O'sha kuni u xotini bilan birga xorijga chiqmoqchi edi. U mashinaga yetib borgach, ikki uzun bo'yli, qora ko'z oynak taqqan sarg'ish ayollar orqa o'rindiqqa o'tirdi. Pechoshkinning xotini esa mashinaga chiqmay tashqarida qoldi. To'satdan ayol oldi oynaga qon sachraganini ko'rdi. Shu zahoti begona ayollar mashinadan sakrab tushib qochib ketishdi. Pechoshkinning xotini o'zini unutib ulardan birining orqasidan yugurdi. Qochayotgan ayol to'satdan orqasiga o'girilib unga to'pponcha o'qtaldi va tepkini bosdi va hech narsa sodir bo'lmadi. Ma'lum bo'lishicha, qotilning o'qi tugagan edi. Omad tufayli ayol tirik qoldi. Ayol hayrat ichida qolgan paytda qotil tezlik bilan ko'zdan g'oyib bo'ldi. Oxir-oqibat qotillar tez orada qo'lga olindi. Ushbu qotillik ortida kim turgani aniqlangach, barchani hayratga soldi. Bu ikki odam Pechoshkin brigadasining o'z a'zolari edi. Biri Aydar Litfulin, laqabi Abeziyani Maymun. Ikkinchisi esa Ilsur Agleyev, uning laqabi Maymil edi. Bu ham tatar tilida maymun degani. Ma'lum bo'lishicha, ayyor Raja ular orasiga fitna urug'ini sepgan. Go'yoki Pechoshkin ularni yo'q qilishni rejalashtiryapti degan gap tarqatgan. G'azablangan maymunlar brigadir, ya'ni Pechoshkinni o'ldirishdi. Shundan so'ng Raja yengil tortdi va o'z imperiyasini barpo qilishga kirishdi. Guruh juda keng faoliyat olib bordi. Shahar firmalarining ko'pchiligi ularning nazoratida edi. Ular narkotik moddalarni yetkazib berish va sotish tizimini ham yo'lga qo'ydi. Ammo bu moddalarni o'zlari iste'mol qilish taqiqlangan edi. Agar Rajaga kimdir shunday jinoyat qilgani haqida xabar keltirilsa, u hech ikkilanmasdan bu odamni yo'q qilgan. Tez orada shahar aholisi eshitdiki, jinsiy zavq istasang salomatlik kombinatiga bor. Bu joyda fohishalar xizmat ko'rsatardi. Kuniga $6000 daromad keltirgan. Bu ham Rajaning odamlari tomonidan yuritilardi. Qizlarni Sich laqabli bir erkak nazorat qilardi. Agar u qizlarning yashirgan pulini topsa, darhol ayovsiz kaltaklashga buyurardi. Buni esa shunday mahorat bilan amalga oshirishardiki, na singan suyak, na ko'karish qolardi. Qiz ertasi kuni yana mijoz qabul qila olardi. Ammo bir kuni haddan oshishdi. Bir qiz kaltakdan halok bo'ldi. Rajaning qo'l ostida dafn marosimi bilan shug'ullanuvchi firmalar ham, hattoki ikkita qabriston ham bor edi. Arsk va Arxangelsk qabristonlari. Ko'plab razborkalar aynan shu qabristonlarda bo'lardi. Gap so'zlarga qaraganda, bu yerga kelganlarning hammasi qaytib ketmagan. Ba'zilar shunchaki boshqalar qabri ustiga ko'milgan. Guruhning yana bir daromad manbasi it jangi edi. Raja bu janglardan deyarli hammasida shaxsan qatnashib katta pul tikardi. Uning itlari maxsus sharoitda parvarish qilinardi. Endi Rajaning maqsadi bitta: Kazan ustidan to'liq nazoratni o'rnatish. Ular orasida haddi taktash, butun shahar bizniki degan gap yurardi. Biroq bu rejalarga boshqa kuchli to'dalar to'siq bo'layotgan edi. Rajaning yo'lidagi yagona to'siq Pechoshkin emasdi. Shaharda boshqa yirik to'dalar ham bor edi. Ulardan biri Jilka bo'lib, ularning rahbari Haydar Zakirov, ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan obro'li odam bo'lgan. Jilka guruhining ilk zarbasi Orgsintes kombinatini tortib olish bo'ldi. Bu obyekt ilgari Rajaning odamlari nazoratida edi. Raja bu yo'qotishni unutmagan, ammo unga omad kulib boqdi. Haydar Zakirov o'z imkoniyatlarini ortiqcha baholab, Sankt-Peterburgni zabt etmoqchi bo'ldi. U yerda esa qonli to'qnashuvlarda uni o'ldirib ketishdi. Bu esa Rajaning yo'lini biroz ochdi, ammo navbat Pervakiylarga keldi. Bu guruh birinchi Gorka tumanida faol edi. Ularga qarshi urush boshlanishiga sabab oddiy hodisa. Aleksandr Grinkov Pervakiylardan biri Rajaning laboratoriyasiga kirib 200 gram narkotik moddasini pul to'lamay olib chiqdi. Bu xabar Rajani quvontirdi. Urush uchun bahona topildi.
Tez orada Grinkov va u bilan bo'lgan mehmonlar o'z uylarida otib tashlanadi. Qiziq tomoni, mehmonlardan birining boshidan o'q tegmay o'tib ketgan Rubl laqabli bandit omon qoldi. Kasalxonaga uning oldiga birinchilardan bo'lib per vakillarning rahbari Babik laqabli Albert Bertov yetib bordi. Guruhning yana bir yetakchisi Ferdinand Yusupov Rajaning bu hujumi puxta rejalashtirilgan provokatsiya ekanligini tushuntirishga harakat qildi. Ammo Babik hech narsani eshitishni istamadi. U to'dadan o'z tarafdorlarini ajratib oldi va urushga tayyorgarlik ko'ra boshladi. Buni kutib o'tirmagan Raja yangi likvidatorlar, ya'ni yo'q qiluvchilarni safga qo'shdi. Denis Cherneyev, Anatoliy Novitskiy va Valeriy Sharikov. Endi Babik guruhining a'zolari birin-ketin yo'q qilinardi. Per vakillar urushga javob berishga urindilar, ammo ularning harakati Rajaning ayyor rejasi bilan yo'qqa chiqarildi. Galyakiberov urush davrida o'zini ehtiyot qilish uchun atrofiga eng sodiq va ko'p sonli banditlarni to'pladi. Ularning vazifasi oddiy edi. Atrofidagi har qanday g'alati odam yoki harakat haqida darhol militsiyaga xabar berish. Bu bilan Raja bilmasdan himoya qilib turgan militsiyani o'ziga xizmat qildirdi. Militsiya ko'p hollarda uni o'ldirmoqchi bo'lgan dushmanlarni o'z qo'liga oldi. Natija fojiali bo'ldi. Per vakillar 9 odamidan ayrildi. Hadid Aktash esa faqat bitta jangchini yo'qotdi. Shu bilan per vakillarning kuchi so'na boshladi. 1998-yil oxirida rahbarlari Babik Moskva tomon qochdi. U yerda 44 yoshda pnevmoniyadan tabiiy o'lim bilan vafot etdi. Per vakillar qulab tushdi. Raja esa yangi raqib Pavlyuxin to'dasiga qarshi urush boshladi. Bu to'da nafaqat moddalar savdosida raqobatchi edi, hatto yoshlarni ham o'z safiga jalb qilardi. Bunday hol Rajani g'azablantirardi. Endi esa qochib yurgan killer Nevitskiyga yangi topshiriq berildi. Pavlyuxin to'dasining rahbari Vladimir Marushkinni yo'q qilish. 1999-yil 10-noyabr, ichki ishlar kuni. Aynan shu kun Hadid Aktash to'dasining oxiri bo'lishini boshlab berdi. Novitskiy bo'mish kiyimda bir necha kun Marushkinning uyini poyladi. Nihoyat Marushkin mashinasida hovliga kirdi. Novitskiy ko'chaga yugurib chiqdi va Makarov pistoletidan unga o'q uzdi. Marushkin joyida halok bo'ldi. Ammo bu safar omadsizlik yuz berdi. Kutilmaganda Novitskiyga notanish odamlar tashlandi. Ular o'ldirilgan Marushkinning odamlari edi. Ular killerni to'kib solib qattiq do'pposlashdi. Agar Vahito tumani militsiyasi o'z vaqtida yetib kelmaganda, Novitskiy tirik qolmagan bo'lardi. Militsiya uni ushlab bo'limga olib bordi. U yerda Novitskiy ruhiy tushkunlikda bo'lib, ko'z yosh bilan hammasini tan oldi. Qotillikka bor yo'g'i $5000 ga rozi bo'lgan. Shundan keyin barcha xo'jayinlarni birin-ketin fosh eta boshladi. Ko'p o'tmay Radik birinchi bo'lib qo'lga olindi. Ortidan esa yana 11 kishi ushlanib, imperiyaning eng qorong'u sahifalari yopildi. Rahbarsiz qolgan to'da ko'z oldilarida parchalanib borardi. Militsiya bo'limlarida ayblov xulosalari tezlik bilan tayyorlandi. Lekin haqiqatni gapirishga jur'at topgan guvohlarni himoya qilish hukumat uchun oson bo'lmagan vazifa edi. Banditlar ularni ko'rinishini tanib olishi mumkin bo'lgani uchun tergovchilar maxsus choralar ko'rishdi. Kabinet eshiklariga choyshab tortib, guvohlardan ko'langada qoladigan tarzda ko'rsatma olishdi. Ayrim guvohlarga yuzini yopadigan bosh kiyim kiydirildi. Bir safar esa hattoki teatrdan grimyor chaqirilib, guvohlarga professional grim qilindi. Guvohlarning ovozi ham taniqli bo'lmasligi uchun eski diskoteka uskunalaridan ovoz buzuvchi qurilma yasaldi. Obyektivlik uchun ba'zi ayblanuvchilarning o'zlari ham boshqa kiyimlarda, masalan, oq xirurg xalat kiydirilgan. Guvohga esa faqat tanibgina qolmay, jinoyat sodir bo'lgan kuni jinoyatchi qanday kiyimda bo'lgani haqida aytib berish talab qilinardi. Tergov harakatlari kuchaygan sayin, o'z jonini saqlab qolmoqchi bo'lgan banditlar bir-birini sotishni boshladi. 2002-yil yanvarda sud eshituvi boshlanguniga qadar jinoyat ishi 32 kundan iborat bo'ldi. Garchi 60 ta qotillikdan faqat 13 tasi isbotlangan bo'lsa-da, bu yetarli edi. Raja va Rantik umrbod qamoq jazosini oldi. Seti 24 yil qat'iy tartibdagi koloniyada, Seta 22 yil, Novitskiy 20 yil, Sharikov 15 yilga hukm qilindi. Ular bilan birga yana 5 nafar a'zoga hukm o'qildi. Barcha sudlanganlar Rossiya Oliy sudiga apellyatsiya berdi, lekin 2003-yil fevralda apellyatsiya rad etildi va nihoyat ular qamoqxonaga jo'natildi. Shunday qilib bir zamonlar shaharni titratgan Hadid Aktash o'bagesining hukmronligi yakuniga yetdi. Kommentariyada ikkinchi kanalimda ham silkasi bor, kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Kunda-kunora stream qilaman, aynan pul yutuqlarni shu kanalda tarqataman. Do'stlar, videoni shu yergacha ko'rib turganingizdan xursandman, yoki video qiziqarli bo'ldi yo mehnatimni qadrlagansiz. Demak, siz ham hurmat qilishimga loyiqsiz. Kommentariyaga charchamagin so'zini yozib qoldiring. Videoga like bosish, xarizmatiga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Qarshingizda Kamina Jasur Frunzayev. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.